Insof obunachilari, premium качество dagi bitta look ka e'tibor berib qo'yamiz. Insof obunachilar, Turkiyadan keltirilgan premium качество dagi ko'ylakka bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Hozirgi paytga yengi kalta, polosali bo'lgan, material sifatidan birinchi o'rinda turadigan ko'ylagimiz juda ham sifatli, 100% havo o'tkazadigan brendiga bitta e'tibor berib qo'ying. Yagona bo'lgan brendimiz va bu ko'ylakka moslangan shim. Bellar rezinka, pol klassika, rangi серый, ko'rishingiz mumkin, juda ham sifatli. Yozgi mavsumga maza qilib kiyasiz. Terlasangiz, terlaganingiz ham bilintirmaydigan material shu material bo'ladi. Va bu look ka moslangan poyabzal. Poyabzalga bitta e'tibor bering rangiga. Rangi nima deyapti? Buni kiyasiz, bir dona bo'lib yuradigan. Tepalari zamsh, ich teri, подошва lari ham yumshoqqina. Bitta kiygandan keyin oyog'ingizga qolib bo'lib turadigan oyoq kiyim shu bo'ladi. Kelib bemalol Insof magazinda olib ketishinglar mumkin.